하시는 일로 하시고. Come on, come on. 모든 버릇은 다 맞죠. 우주 안 보내네. 오, 버릇 양사라. 유럽 우주 안 보내네. 사흘다 브라보 자마스. Alisher Zokir boru mashu chin do'stlardan bittasi. O'sha mayli jonim ish qilib do'st bo'lib qoldib Jasur Mavlonov ketgan ekan. Voy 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 voy. Voy xudo. Qamisan to'li. Takdila demayman bugun. Ya kuyov bola, ya kuyov bola, ya bola. Haqiqiy chin erkak, chin erkak. Rahmat. Voy uylandim eshitdinglar. Ya marobat. Asaloyiga haqqi bor deydilar asaloyiga. Endi bizda turkiya purka qilib o'tirmadik. Kelin bir marta ham saunaga bormagan ekan. Mahallani boshlig saunaga olib chiqdim. Xotinni oldim, saunaga sovardim. Eshikni yopdim. Kalta bilan qupladim. Qotib stol turgan ekan olib kelib tirab qo'ydim. Darcha boriga qarab tursam, xotin ko'karib ketyapti. Xotin qizarib ketyapti. Qarasam xotin tillab mazza qilyapti. Xotin qani? Yo'q, xotin qolib ketdi-yu, xotin. Bormi ketgan deyshini. Bormi ketgan. Ey Shahlo. Qaragin, mana shu asalmi? Ye. Men qatdan biling. Otashaka yeb ko'rsak bilamiz-da, akam. E, nima berdingiz? Menga asal emas suv bu. Mana ham aytdim, qulog'im ichida asal nima qiladi deb. Shahla, malo shikolatmi? O'zing o'sha shikolatingizni bilib qolding a? Voy, voy, voy. Nima yeyapsizlar? Nima yeyapsizlar? Bizami? Bularni yeyotganini qo'y. Menda zo'r narsa bor. Nima? Jivachka. Bu jivachkani chaynasang, любой odam ko'zingga chiroyli bo'lib ko'rinadi. Shuni men chaynab ko'ray. Marhamat, marhamat. Chaynay o'zi, rosa chaynaysiz. Qalay? Rostanam ham yigitlarni chiroyliligini. Zo'r ta'sir qiladi-da. Voy, bitta bering menga, bitta beringchi. Ma. Voy. Voy, qalaysiz?
Shunaqa ham chiroyli erkak bo'ladimi? Men senga adashib qizlarnikini berib qo'yman, ber. Bermayman. Jinni bizga uyat bo'ladi, ber qizlar. Oling, bermayman, nima berar? Ho'p, qizlar shuyotkasini berib qo'yman deyman, hozir dadaling chiqasan, ber. Sizmi? Ha. Manimi? Ha. Chiqasiz. Chiqasiz. Bekorman. Hey. Bor. Qarshingizda qo'ni qo'shnisi va qarindoshlardan boshqalar ham tanishib boshlayotgan boshlovchi Abdufattoh Abdalin. Assalomu alaykum! Bravo jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi Farhod va Shirin botanika bog'ida. Farhod, Shirin. Farhod, Shirin. Farhod, Shirin. Farhod, Shirin. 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 Farhod, Shirin. Farhod. Ha. Qo'lim og'riyapti, nimagadir. Qara. Assalomu alaykum. Kapitan Bo'riyev. Nimalar qosilib etdi? Ha, jamoa joyida. Sizga 5000 shtraf, sizga 25000 shtraf. Nimaga bunga 25000, menga 5000? Erkakman men-ku. Bo'lsa bir xil bo'lsin. Ey, ukam. Bugun seni men birinchi marta tushayapman. Bu qizni men 5-inchi marta tushayapman. Voy, men. Menga qarang. Qizishmang, bularning gapiga e'tibor bermang. Xo'p. Qarang. Qo'lim yomon qattiq og'riyapti-ya. Tuzatib qo'yingmi? Ha. Ana. Voy, tuzalib qoldi. Bunisi ham og'riyapti. Ha, bo'ldi. Ana. Voy, bunisi ham. Kechirasiz, shu bo'ynim rosa og'riyapti-ya. Ana. Voy, tuzalib qoldi. Kam zo'r xalal berdim. Do qaroqmi, zo'r doktorga o'xshayapti. Gemoroy davolamaysanmi? Ay! Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi dam olish maskanidagi otaxon. Xo'sh, xo'sh. Ya otam, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, endi sekin. Ya, qizlar bor ekan bir. Ha, endi bir yoshingiz nechta ismi? Gaplashib bermaysanmi? Ya. Yo'qsa parod bo'lib qolasiz. Ha, to'g'ri, lekin ha desa ham parod bo'lib qolishi mumkin. Ha, otam massaj olgani keldingizmi? Ha. Qani yoting, bu yerdan yoting, bu yerdan yoting. Yoting otam. O'zim chiroyli bir yoshingiz esiz, qani? Massaj qilasanmi? Ha, bir massaj qilib, ha, o'zim sizni. Voy. Ha, ya, oho, tuzli ham rosa astixandroz bo'libsiz otam. Voy, taysin u. Ha, hozir uzr, telefon. Alo. Alo. Ha, yaxshimisan? Voy. Ha, metron topolmayapsanmi? Men senga necha marta aytganman, Toshkentga kelganda kartangni olib yurgin deb. Qara, qayoqdasan? Yunusoboddami? Ha, shu yerda. Ha, Yunusobodda shunday yursang, ana universitet kalsavoy bormi? Ha, o'sha kalsavoydan o'tib, ha, astanovka bor, to'g'rimi? Ha, o'sha astanovkada avtobusga o'tir, o'tir. O'tirdingmi? Ha, avtobusdan borib Bilipa yo'lda tushasan. Tushganiga yo'l nari betiga o'tsang, metro bor. Metroga kirasan, shunday? Voy, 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 stop, stop. Metroga kirmay qolsa kerak emas. Davom etamiz bizda Koreya seriallariga mukkasidan ketgan oila. Oppa! Nega mana mundra men ko'rilib chimyon kepim orichanyo. Nega chilgovku akibim chushimoni oppa! Voy chalmisa yo, nena chari menimmin, ajaqlo doimnildo. Nima deyapsan xotin? E mosara tokib kelaydi vamma. Bar tok. Barchamiz bilamiz, Amerikaning Las Vegas shtatida dunyoga mashhur musiqali fontan bor. Ko'ramiz bizda Las Vegasdagi musiqali fontan.
Ana endi Dubaydagi dunyoga mashhur bo'lgan musiqali fontan. Va nihoyat o'zimizning chekka qishloqlardagi musiqali fontan. Iye, mana yana buzilibdi-ku. Eshmurod tegganmi deyman hozir. Ash chekasdan. Bunaqa fudajda meni o'pkam yirtilib ketadi. Nasos tap kel. Azizlar, konsert dasturimiz davom etadi. Biroz daqiqalardan so'ng Bravo jamoasi bilan yana ko'rish imkoniyatiga egasiz. Hozir esa sizning xizmatingizda vaqtinchalik Bravo jamoasi bo'ldi. Azizlar, konsert dasturimiz davom etadi. Konsert dastur davomida ko'plab muhabbat mavzusidagi qo'shiqlarning guvohi bo'lib kelyapmiz. Muhabbat mavzusida gap ochilganda savol paydo bo'ladi. Kimning muhabbati kuchli? Yigitlarnikimi yoki qizlarnikimi? Bu savolga esa quyidagi o'qiladigan she'rlarimizdan javob topishingiz mumkin bo'ladi. Undan oldin esa qizlar bo'lsin Guloyim, bugun bo'lsin Muloyim. Kim olqishlab turmasa ersiz qolsin Iloyim. Ana endi quyidagi o'qiladigan she'rlarimizdan jamiyatda erkaklarimiz qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Shuhratshon qalamiga mansub bo'lgan she'rni qabul qilib olasiz. Erkaklar bo'lmasa aytilmas azon, erkaklar bo'lmasa qaynamas qazon, erkaklar bo'lmasa chaqaloq qayda, erkaklar bo'lmasa shapaloq qayda. Dunyo turguncha turing erkaklar, doimo hurmatda yuring erkaklar. Erkaklarimiz uchun bitta guldiroz olqishlaringizni ayamaysiz. Gapiyor, dahshat she'rlar bo'ldi. Endi kechirasiz, endi bunaqa bir sevgi muhabbat mavzusida emas, bir boshqacha mavzuda bizda ham she'rlar bor. Maylimi? Mayli. Mayli. Mana ajoyib ukamiz, qani Isroiljo bosing uka. Yozuvchining ish quroli ruchkasi. Chilla qishning eng yuqori tochkasi. Qish kuni urushmangiz xotin bilan, yaxshi xotin qishning eng zo'r pechkasi. Yaxshi. Menda ham zo'r she'r bor. Qani, bir shoirona o'qing. Shoirona. Mahorat bilan shoirona. Chiroy bilan. Kecha oqshom falakda katakka kirib Eng semiz kurkadan tuxum sururmen. Ul kurki egilib boshini bukib aytadur